Olmaliq kon metallurgiya kombinati jahonning qator xalqaro tashkilotlari va nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan doimiy hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Mazkur manfaatli aloqalar doirasida kombinatga Janubiy Koreyaning Adju universiteti xalqaro tadqiqotlar oliy maktabi professor-o'qituvchilaridan iborat delegatsiya tashrif buyurdi. Delegatsiya a'zolari kombinat faoliyati bilan tanishuvni Qalmoqur konidan boshlashdi. Mehmonlarga boshqaruv raisining raqamlashtirish bo'yicha o'rinbosari vazifasini bajaruvchi Ravshan Maksumov hamrohlik qildi. This time I came to Uzbekistan. Bugun tashrifimiz davomida universitetimiz bitiruvchilarining ish faoliyati bilan tanishdik. Shuningdek, metallurgiya sohasida raqamlashtirish jarayonlariga ham guvoh bo'ldik. Olmaliq kon metallurgiya kombinati konlarida kechayotgan texnologik ishlab chiqarish jarayonlarini kuzatdik. Ta'kidlash kerakki, kombinatda katta loyihalar amalga oshirilmoqda ekan. Tashrif davomida bu yo'nalishga yana qanday qulayliklarni tatbiq etish mumkinligini rejalashtirmoqchimiz. So now I saw real mine. Mehmonlar yoshlik bir konida ham bo'lishib, texnologik jarayonlar bilan tanishishdi. Kelasi qo'shilgan 220 million tonna. Tashrif davomida delegatsiya a'zolari Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISISning Olmaliq filialida bo'lishdi. Ta'lim maskani faoliyatini kuzatgan professor-o'qituvchilar filial talabalari uchun seminar mashg'ulotlarini ham o'tishdi. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, Adju universiteti Janubiy Koreyaning yetakchi muhandislik universiteti hisoblanadi. Mazkur oliy o'quv dargohi o'zining innovatsion xalqaro dasturlari bilan tanilgan. Universitet 200 ta mamlakatning 58 dan ortiq oliy ta'lim dargohlari bilan hamkorlik qiladi. Xususan Olmaliq kon metallurgiya kombinatining mutaxassislari ham ushbu universitet bitiruvchilari sanaladi. Navbatdagi manzil 3-chi mis boyitish fabrikasida bo'lgan mehmonlar jadal kechayotgan qurilish ishlarining guvohi bo'lishdi. Copper processing plant also near this place and we can transport. Yes. Shundan so'ng Metallurg madaniyat saroyida bo'lgan delegatsiya a'zolari Suyurli tepa yodgorliklari ko'rgazmasi va konchilar muzeyini tomosha qilishdi. Koreyalik mehmonlar tashrif davomida olgan yorqin taassurotlarini bildirib o'tishdi. I'm here to watch how this great company. Bugun ishlab chiqarish jarayonlari bilan tanish davomida shunga amin bo'ldimki, korxonaning salohiyati juda ulkan ekan. O'ylaymanki, u yanada rivojlanishda davom etadi. Kombinat mutaxassislariga bizni iliq kutib olishgani uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman.